O'zi barcha PVH profillari bir xil bo'ladi. Oy, Husan, nega unaqasan? Ha? Inson, meni eshitgin. PVH profillari tuzilishi, kamera miqdori, texnik xususiyatlari bilan bir-biridan farq qiladi. Quloqqa lag'mon ilma. Yo tavba, nega ishonmaysan? Rom ichidagi materiallar umuman ahamiyatga ega emas. Tushundingmi? Husan, rom tarkibi derazani qulayligini, barqarorligi va xizmat muddatini belgilaydi. Tushunyapsanmi nima deyotganimni? Profilni qalinligi natijaga, sifatga umuman ta'sir qiladi. Qayerdan bilasan? Man bilaman, tushundingmi? Biram aqllisan, ey. O'zing tushunmaysanmi? Bilmasang, bilib ol. Mani diqqat bilan eshit. Qalin profil derazani mustahkamlaydi. Issiqlikni ushlaydi va yillar o'tsa ham muammosiz xizmat qiladi. Endi tushundingmi? Ishonmasang, yur, birga tekshirib ko'ramiz. Yura qol. Yura qol. Bo'l, ketdik.